Netanyahu keskin qaror qildi. Isroil harbiy va axborot maydonida bir vaqtning o'zida katta hujumga o'tmoqda. Afrikalik yoshlar Rossiya armiyasiga aldov yo'li bilan jalb etilmoqda. NET. Moskva xavf ostida. Putin uchun og'ir signal. Havo qalqoni parcha-parcha bo'lmoqda. Katta yutuq. O'zbekiston endi kambag'al davlatlar qatorida emas. 2029 yangi urush sanasimi? Boris Pistorius Rossiya hujumini ehtimolini tan oldi, lekin alyans tayyormi? Dunyo siyosatini biz bilan faol kuzatib borayotgan tomoshabinlarga assalomu alaykum. Videoga like bosing va fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Netanyahu keskin qaror qildi. Isroil harbiy va axborot maydonida bir vaqtning o'zida katta hujumga o'tmoqda. Benyamin Netanyahu tomonidan e'lon qilingan yangi strategiya Isroil tarixidagi eng keskin burilishlardan biri bo'lishi mumkin. Chunki bu safar gap oddiy qurollanish yoki byudjet oshirish haqida emas, balki mamlakatni to'liq harbiy, mustaqil, yuqori texnologiyali va global ta'sirga ega kuchga aylantirish haqida ketmoqda. Netanyahu ochiq bayonotida Isroil endi faqat himoya qiluvchi davlat emas, balki zarba berishga doir doimo tayyor tizimga o'tayotganini ta'kidladi va aynan shu nuqtada eng katta signal yangradi. Isroil AQShdan 2 eskadron zamonaviy F-35 Lightning va F-15EA qiruvchi samolyotlarni sotib olayotgani va bu samolyotlar yordamida isroillik uchuvchilar Eron osmonining istalgan nuqtasida operatsiya olib borishga tayyor ekani ochiq aytildi. Bu esa aslida diplomatik ibora emas, balki aniq harbiy ogohlantirish sifatida qabul qilinmoqda. Chunki bunday imkoniyat mintaqadagi har qanday kuch muvozanatini keskin o'zgartirishi mumkin. Ayni paytda Netanyahu yana bir muhim qarorni e'lon qildi. Isroil mudofaa sohasida tashqi davlatlarga qaramlikni kamaytirish uchun 350 milliard shekel miqdorida ulkan investitsiya ajratadi va bu mablag'lar orqali qurol-yarog', dronlar, raketa tizimlari, sun'iy intellekt asosidagi harbiy texnologiyalar va kiberxavfsizlik tizimlari to'liq mamlakat ichida ishlab chiqarila boshlaydi. Bu esa Eron uchun bevosita signal, AQSh uchun esa hamkorlik saqlanayotgan bo'lsa-da, mustaqillik kuchaytirilayotganini anglatadi va eng muhimi butun dunyoga Isroil yangi bosqichga o'tayotganini ko'rsatadi. Endi savol bitta: bu strategiya mintaqada kuch muvozanatini barqarorlashtiradimi yoki aksincha yanada katta va nazorat qilib bo'lmaydigan qarama-qarshiliklarga olib keladimi? Afrikalik yoshlar Rossiya armiyasiga aldov yo'li bilan jalb etilmoqda. NET. Afrika mamlakatlaridan bo'lgan ko'plab yoshlar Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushida armiya safiga tushib qolmoqda. New York Times nashrining yozishicha, ularning bir qismi ixtiyoriy ravishda yollanma jangchi sifatida borayotgan bo'lsa, aksariyati oddiy fuqarolik ishlari va'dasi bilan aldanib, keyinchalik majburiy tarzda harbiy harakatlarga jalb etilmoqda. Ulardan biri keniyalik Kamayu bo'lib, u avval Istanbul orqali tranzitda ekanini bildirgan. Bir necha haftadan so'ng harbiy kiyimda va qurol bilan tushgan suratini yuborgan. Avgust oyida esa Ukrainada okopda ekanini ma'lum qilgan. Shundan so'ng u bilan aloqa uzilgan. Kamauning onasiga ko'ra, o'g'li do'stlariga Rossiyaga oddiy ishchi bo'lib ketganini aytgan. Ma'lum qilinishicha, Afrika bo'ylab tez tashkil etiladigan firmalar, sayyohlik agentliklari yoki ishga joylashtirish kompaniyalari niqobi ostida ish yuritib, WhatsApp va Telegram orqali yollash ishlari olib boriladi. Ko'p hollarda shartnomalar rus tilida bo'lib, yollanuvchilar ular mazmunini tushunmay imzo qo'yadi. Mutaxassislar fikricha, Afrikada rasmiy ish o'rinlarining kamligi va yoshlar ishsizligining yuqori darajasi bunday aldov sxemalarining keng tarqalishiga sabab bo'lmoqda. Keniya maxsus xizmatlari ma'lumotiga ko'ra, hozirgacha taxminan 1000 nafar keniyalik Rossiya orqali Ukrainaga borgan. Ulardan faqat 30 nafari tirik qaytgan. Moskva xavf ostida. Putin uchun og'ir signal. Havo qalqoni parcha-parcha bo'lmoqda. Rossiya va Ukraina o'rtasida urush tobora yangi va xavfli bosqichga o'tayotgani yaqqol ko'rinmoqda. Endi janglar faqat front chizig'ida emas, balki chuqur hududlarda, hatto poytaxt yaqinida ham davom etmoqda. Aprel oyida Ukraina uchuvchisiz tizimlari Rossiyaning havo mudofaa tizimiga kuchli zarba berdi. Kiyev ma'lumotiga ko'ra, bir oy ichida 38 ta havo mudofaa obyekti yo'q qilingan yoki ishdan chiqarilgan. Bu ro'yxatga Tor, Buk, Pransir kabi tizimlar bilan birga radar va radioelektron kurash vositalari ham kiradi. Eng muhim jihati, bu zarbalar Rossiyaning faqat texnikasini emas, balki uning havo tizimining ko'zlari va quloqlarini ham nishonga olgan. Umumiy zarar qariyb 1.1 milliard dollarga baholanmoqda va bu Rossiyaning mudofaa salohiyatiga jiddiy zarba sifatida ko'rilmoqda. Kiyev bu operatsiyalar ortida aniq strategiya borligini yashirmayapti. Asosiy maqsad Rossiya havo mudofaasini asta-sekin zaiflashtirib, keyinchalik infratuzilma, logistika
logistika va ayniqsa energetika obyektlariga yanada chuqurroq va aniq zarbalar berish uchun yo'l ochish. So'nggi voqealar esa bu strategiya allaqachon ish berayotganini ko'rsatmoqda. Moskvaning o'zida dron hujumi sodir bo'lgani bu urushning qanchalik kengayib borayotganini namoyon etdi. Sergey Sobyanin ma'lum qilishicha, dron poytaxtdagi turar joy binosiga kelib urilgan va bir nechta xonalar jiddiy zarar ko'rgan. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, zarba berilgan nuqtadan Kremlgacha bo'lgan masofa atigi 6 kilometr atrofida bo'lgan. Bu esa Rossiya poytaxti ham endi to'liq xavfsiz emasligini bildiradi. Katta yutuq: O'zbekiston endi kambag'al davlatlar qatorida emas. O'zbekiston iqtisodiyoti tarixiy burilish nuqtasiga yaqinlashmoqda. So'nggi hisob-kitoblarga ko'ra, mamlakat yalpi ichki mahsuloti 2026-yilda taxminan 180 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Aholi soni esa 39 milliondan oshgan. Bu raqamlar oddiy statistika emas, bu O'zbekistonning global iqtisodiy xaritadagi o'rnini tubdan o'zgartiruvchi signal. 2030-yilga qadar O'zbekistonda barcha sohalarni texnologik va innovatsion o'sish modeliga o'tkazish orqali iqtisodiyot hajmini 240 milliard dollardan oshiriladi. Bu haqda Prezident Mirziyoyev bugun 4-may kuni Samarqand shahrida o'tkazilayotgan Osiyo taraqqiyot banki boshqaruvchilar kengashi 59-yig'ilishining ochilish marosimida nutqida so'z ochdi. Keltirilishicha, global beqarorlik sharoitida ham O'zbekiston iqtisodiyoti birinchi chorak yakuni bo'yicha 8.7% o'sishga erishgan. Eng muhimi, islohotlarimizda har bir oila, har bir insonning kundalik hayotini yaxshilashga asosiy e'tiborni qaratdik. Biz o'tgan davrda 8,5 million ehtiyojmand aholi daromadini oshirib, kambag'allik darajasini qariyb 35% dan bugungi kunda 5.8% ga tushirishga erishdik, degan davlat rahbari. O'zbekiston oxirgi 10 yilda barqaror rivojlanish maqsadlariga erishishda eng katta ijobiy o'zgarish qilgan 5 ta davlatdan biri bo'lgan. Biz 2030-yilga qadar O'zbekistonda barcha sohalarni texnologik va innovatsion o'sish modeliga o'tkazish orqali iqtisodiyot hajmini 240 milliard dollardan oshirish niyatidamiz. Natijada daromadi o'rtachadan yuqori davlatlar qatoriga kirishni hamda kambag'allikka to'liq barham berishni maqsad qilganmiz, deydi Prezident. Bu holat hayot sifatiga ta'sir qilyaptimi? Oilaviy hayotda zaiflik, stress va ishonchsizlik olib kelyaptimi? Vulkan erkak kuchi va ishonchining yangilangan manbai. Prostata bezi adenomasi, surunkali prostatitdan qutulishga yordam beruvchi ishonchli formula. Atigi 5-7 kun ichida natijasini sezasiz. O'zingizni yengil va ishonchli his eting. Vulkan, siz izlagan tabiiy yechim. 2029 yangi urush sanasimi? Boris Pistorius Rossiya hujumi ehtimolini tan oldi, lekin alyans tayyormi? Yevropaning yuqori martabali harbiylari Rossiya yaqin kelajakda NATO mamlakatlariga hujum qilishi mumkinligini istisno etmayapti. Germaniya mudofaa vaziri Pistorius bu 2029-yildayoq ro'y berishi mumkin deb hisoblaydi. Estoniya razvedkasi esa bu yaqin 1-2 yil ichida sodir bo'lmasligidan umid qiladi. Shu bilan birga AQSh va Isroilning Eron bilan urushi shuni ko'rsatadiki, Shimoliy Atlantika alyansi harbiy harakatlarga tayyor emas, deya ta'kidlaydi Politico. Diplomatlar, harbiylar va ekspertlar bilan gaplashgan nashr Rossiya hujum qilgan taqdirda NATO mamlakatlariga muammo bo'ladigan 5 ta ojiz nuqtani sanab o'tgan. Meduza Politico maqolasidagi asosiy xulosalarni qisqacha keltirdi. O'q-dori yetishmovchiligi. Eron bilan urushini yaqqol ko'rsatadiki, NATOda o'q-dorilar yetarli emas. AQSh Patriot havo hujumidan mudofaa tizimlari uchun mo'ljallangan raketalar zaxirasining yarmini ishlatib yubordi. Fransiya yaqin sharqdagi urushning dastlabki haftalaridanoq Astra va Mika tizimlari uchun raketalar tugay boshlagani haqida ogohlantirdi. Rheinmetall va MDA mudofaa kompaniyalari talab keskin oshgani va taqchillik yetilib kelayotganini qayd etgan. Agar AQSh Hind okeani mintaqasida faollikni davom ettiradigan bo'lsa, Yevropadagi resurslarning kattagina qismini olib chiqib ketadi. Yevropada esa resurslar ko'p emas, degan NATOga a'zo mamlakatlarning birida bo'lgan diplomat. Agar alyans taktikani o'zgartirmasa, unda Rossiya qisqa vaqt ichida Yevropani urush olib borish imkoniyatidan mahrum etadi. Moskva oyiga 6-7 ming dron ishlab chiqarishi hisobiga olinsa, NATOdagi ittifoqchilarning havo hujumidan mudofaa tizimlari uchun qimmatbaho raketalar sanoqli haftalar ichida tugaydi. Shuning uchun Patriotning arzonroq muqobillari, masalan, lazerli AGR-20 raketalariga o'tish, shuningdek samolyotlarni himoyalash uchun betonli istehkom kabi passiv mudofaa vositalaridan qo'llash kerak bo'ladi. Havo kuchlari ojiz.
AQSh tomonidan havo kampaniyasi o'tkazilganiga qaramay, Eron Fors ko'rfazi mamlakatlari bo'ylab 5000 dan ortiq raketa va dronlarini uchira oldi. Ekspertlar fikricha, bu keng ko'lamli bombalash raqibni bo'ysundirish uchun yetarli bo'lmasligini namoyish etdi. Shuning uchun NATO havodagi hukmronlik konsepsiyasini qayta ko'rib chiqishi hamda buning o'rniga uzoq masofaga yuqori aniqlikda harakatlanuvchi qurollarga investitsiya kiritishni ko'paytirishi, shuningdek Amerikadan uchish masofasi 300 kilometrga yetadigan AGM-88G raketalarni sotib olish hajmini oshirishi kerak bo'ladi. Tarqoqlik. Yaqin Sharqdagi urush NATO ichidagi bo'linishni yanada kuchaytirdi. Yevropa Donald Trump talab qilganida AQShga yordam bermadi va u alyansni tanqid qila boshladi. Bu fonda AQSh prezidenti Rossiya bilan mojaro kelib chiqqan taqdirda vaziyatga aralashmasligi yoki kichik qo'shin yuborish bilan cheklanishi borasida xavotirlar paydo bo'ldi. NATO sobiq bosh kotibi Andres Fogh Rasmussen Yevropa mamlakatlari AQSh NATO oldidagi majburiyatlarni bajargan taqdirdagina Hormuz bo'g'ozini ochishda yordam ko'rsatishi mumkinligini bildirishi kerak deb hisoblaydi. Uning fikricha, bundan keyin ham Trampning ko'ngliga qarash va uni tinchlantirishga urinishda davom etish kerak emas. Xushomadning vaqti o'tdi. Ukraina omili. Yaqin Sharqda urush boshlanganidan bir necha kun o'tib, Ukraina Fors ko'rfazi mamlakatlariga Eron dronlari hujumlariga qarshi turishda yordam ko'rsatish uchun mintaqaga o'z mutaxassislarini yubordi. Yakunda Kiyev arab mamlakatlari bilan mudofaa sohasida 10 yilga mo'ljallangan hamkorlik bo'yicha kelishuv imzoladi. Ukraina bilan institutsional aloqalarni kengaytirib olgan NATO endi birinchi mudofaa chizig'i sifatida Rossiya bilan chegaraga yaqinroq hududda dronlarga qarshi belbog' yaratish ustida ishlashi kerak, deydi ekspertlar. NATO diplomatlarining so'zlariga ko'ra, alyans Ukraina harbiy sanoati bilan munosabatlarni yanada mustahkamlashi, jumladan Unite Brave NATO dasturiga ko'proq mablag' ajratishi mumkin. Yevropalik diplomatlardan birining aytishicha, Ukraina endi xavfsizlikka kafil rolini bajarmoqda va Eron bilan urush buni isbotladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.